Sagrada Familia. G'arbiy Yevropa, Ispaniya qirolligi, Barselona shahridagi eng mashhur tarixiy inshoot. Assalomu alaykum do'stlar. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda Ispaniyadagi so'nggi manzilgohimiz bo'lgan Sagrada Familiaga tashrif buyuramiz. Demak do'stlar, Barselona shahridagi navbatdagi manzilgohimizga yetib keldik. Bu manzilgoh juda ham ajoyib, juda ham go'zal bino hisoblanadi. Buning nomi Sagrada Familia deb nomlanar ekan. Agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, avvalgi sayohatlarimiz davomida har bitta Yevropa shaharlarini o'ziga yarasha bitta ramziy binosi bor. Masalan, uchun Parijda Eiffel bo'lsa, Rimda Kolizey, Afinada Akropolisdagi Parfenon ibodatxonasi. Xullas, har bir shaharning o'ziga yarasha ramziy binosi bor. Barselonaning ramziy monumenti, ramziy binosi esa mana shu Sagrada Familia hisoblanadi. Bu bino qurilishi jihatida, qurilishining murakkabligi jihatidan dunyoda yetakchi o'rinda turadi. Negaki buni o'zingiz tasvirlarda ko'rishingiz mumkin. Barselonaning ramzi hisoblangan Sagrada Familia binosi haqida qiziqarli faktlardan biri shundaki, u hali ham qurilishi davom ettirilayotgan bino hisoblanadi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, bu bino faqatgina insonlarning xayriya pullari orqali quriladi. Insonlar mana shu bino qurilishiga o'z hissasini qo'shish uchun maxsus bino yonida qutichalar bor, o'sha yerga pullarni tashlab ketishadi va u pullar binoni qurilishi uchun ishlatiladi. Agarda ko'rayotgan bo'lsangiz, orqa tarafda kranlarda hali ham bino qurilishi davom ettirilmoqda. Ushbu inshootga tashrifimiz davomida shunday ma'lumotga ega bo'ldikki, deyarli 1.5 asrdan beri qurilishi davom ettirilayotgan binoning tugallanishi 2026-yilning yoz oylariga belgilangan. Mana do'stlar, mana shunday pallada Ispaniyaga bo'lib o'tgan sayohatimiz ham o'z yakuniga yetmoqda. O'ylaymanki, bu davlatda, bu shaharda bo'lib o'tgan sayohatimiz sizlar uchun juda ham foydali, qiziqarli tarzda o'tdi. Xullas, qisqacha qiladigan bo'lsak, bu shahar juda ham ajoyib. Ayniqsa menga eng yoqqan jihati bu Barselonaning ob-havosi bo'ldi. Juda ham iliq, issiq ham sovug'imiz, mo'tadil ob-havo. Bundan tashqari, tashrif buyurgan manzilgohlarimiz Camp Nou stadioni yoki bo'lmasam sohil bo'yini aytishim mumkin, yoki mana bu ko'rib turgan ajoyib binoing. Xullas, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, juda ham hammasi zo'r bo'ldi. Demak do'stlar, kelajakda xudo xohlasa sizlar bilan Yevropaning boshqa bir shaharlarida ko'rishganda ko'rishaylik. Omon bo'linglar.